Markaziy Osiyo mintaqasida xalqaro hamkorlikni rivojlantirish, ayniqsa savdo-sanoat sohalarida qator hamkorliklarni yo'lga qo'yishga qaratilgan yirik forumlar bo'lib o'tmoqda. Bugun va ertaga 7-8 noyabr kunlari poytaxtimiz yana bir forumga mezbonlik qilmoqda. Germaniya xalqaro hamkorlik jamiyatining mamlakatimizdagi vakolatxonasi tomonidan aynan savdoni yengillashtirishga qaratilgan, umuman Markaziy Osiyoda savdo-sanoat sohalarida yangi hamkorlikni yo'lga qo'yishga qaratilgan navbatdagi 10-chi forum ish boshladi. Germaniya xalqaro hamkorlik jamiyati bilan birgalikda tashkil etilgan tadbirda Markaziy Osiyodan savdoni osonlashtirish chora-tadbirlarini tartibga solish va amalga oshirish bilan shug'ullanuvchi asosiy vakillar, jumladan O'zbekiston Investitsiyalar, Sanoat va Savdo vazirligi, Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi bojxona qo'mitasi, shuningdek Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Turkmanistonning tegishli milliy hukumat organlari va xususiy sektor vakillari ishtirok etdi. Savdo tartib tamoyillarini soddalashtirish bo'yicha milliy qo'mitalarning 10-chi mintaqaviy yig'ilishida Germaniya xalqaro hamkorlik jamiyatining Markaziy Osiyoda savdo jarayonlarini yengillashtirish mintaqaviy loyihasi doirasida 20 yil davomida Markaziy Osiyo mamlakatlarida savdoni osonlashtirish bo'yicha olib borilgan tadqiqot natijalari muhokama qilindi. Hozir biz 10-chi mana shunday uchrashuvimizni o'tkazmoqdamiz. Bundan tashqari hamda har yili 3-4 ta boshqa uchrashuvlar ham o'tadi va bunda biz mana shunday yangi g'oyalarni, yangi bir innovatsion bir texnologiyalarni hamda har xil joyda qanaqa tekshirishlar, qanaqa inspektsiyalar qanaqa olib borilishi, ularning metodologiyalari hammasi gaplashiladi. Va shu bilan birgalikda mamlakatlar bir-biriga delegatsiyalar ham jo'natadilar va yana bir juda ham yaxshi bir ijobiy o'zgarishlardan biri mana shu yilning aprel oyida vazir o'rinbosarlari darajasida 4 mamlakat O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston orasida aynan mana shu savdo protseduralarini osonlashtirish bo'yicha hamkorlik to'g'risidagi bitim imzolandi. Ya'ni o'ylaymizki, buning o'zi ham yana shu jarayonlarni raqamlashtirish orqali umuman jarayonlarni yanada osonlashtirishga olib keladi. Anjumanda so'nggi 20 yil davomida milliy davlat organlari bilan mustahkam hamkorlik tufayli o'tgan yil, ya'ni 2022 yilda Markaziy Osiyo davlatlarining ulushi umumiy tashqi savdo aylanmasining qariyb 15% ni tashkil etgani qayd etildi. Bugungi yig'ilishimiz xabaringiz bor, mana ba'zi idoralar qo'shni davlatdan kelgan vakillarimiz o'tiribdi. Bulardan yig'ilishdan o'tishdan maqsad milliy qo'mita degan narsa tushuncha bor. Bu qayerdan kelib chiqqan? Bu savdo soddalashtirish bo'yicha milliy qo'mita degan tushuncha, bu jahon savdo qo'shilishida har bir a'zo davlatlar bo'lmoqchi bo'lgan davlatlar shunga o'xshagan qo'mitani tashkil etib, mana shunaqa davlat uchrashuvlarini tashkil etish kerak. Mazkur davlat uchrashuvlarida bojxona tartib tomonlarini, umuman tashqi savdodagi tartib tomonlarini soddalashtirishga qaratilgan asosiy maqsad. Biz mana shunga o'xshagan forumlarda, ya'ni yig'ilish uchrashuvlarda o'zimiz uchun katta foyda olamiz. Qanaqa foyda deganingizda, ya'ni boshqa davlatlarda qanday amaliyotlar, qanday yaxshi tajribalar joriy etilayotganini o'rganishimiz mumkin mazkur yig'ilishda. Ya'ni har bir davlat o'zini ijobiy tajribalari bilan bo'lishmoqda. Ya'ni tashqi savdoda yengillashtirish bilan bog'liq yangi loyihalar muhokama qilindi. Ya'ni har bir davlat o'zida joriy qilinayotgan soddalashtirishlar, raqamlashtirish bilan olib borayotgan ishlarni hammaga tanishtirib o'tishdi. Biz ham o'z navbatida sohani kelgusidagi rejalarimizni bo'lishdik, o'rtoqlashdik. Ya'ni O'zbekiston ham bu yo'nalishda doim ishlanib olib boryapti. Ya'ni jahon savdo tashkilotining qoidalarini implementatsiya qilish maqsadida doimo joriy qilinib kelmoqda. Ya'ni o'sha sohada yagona darcha, xavflarni boshqarish tizimi, vakolatli iqtisodiy operatorlar, tranzitdagi tartibotlarimiz ancha soddalashtirildi, chegaralar o'rtasidagi o'zaro hamkorlik yo'lga qo'yildi va axborot tizimlari ancha sodda va foydalanuvchilar uchun qulay shartda yaratildi. Qayd etish kerak bo'lgan yana bir jihatlardan biri shuki, Markaziy Osiyo mamlakatlarida savdo jarayonlarini yengillashtirish sohasida davlat xususiy aloqani rivojlantirish va mintaqada savdo jarayonlarini yengillashtirish bo'yicha milliy qo'mitalar tashkil etishga alohida e'tibor qaratilgan. Mintaqaning 4 davlati Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekistonda so'nggi 3 yil ichida savdo jarayonini yengillashtirish, masalan, ichki va tashqi chegara bo'lim hamkorligi, axborot olish imkoni, savdo hamjamiyati ishtirokining o'rtacha ko'rsatkichi 10% dan
ko'proq yaxshilangan. Uchrashuv chog'ida shuningdek, Markaziy Osiyoda savdoni osonlashtirish uchun raqamli yechimlarni xaritalash tahlili natijalari, ma'lumotlarni himoya qilish va shaxsiy daxlsizlik masalalari ham ko'rib chiqildi. Tadbirning asosiy qismi esa transchegaraviy savdo ma'lumotlariga kirish uchun sun'iy intellektdan qanday foydalanish bo'yicha sessiya bo'ldi. Bugungi anjuman Markaziy Osiyo savdo tashkilotlari vakillarini bir nuqtaga yig'di. Markaziy Osiyoda savdo jarayonlarini yengillashtirish loyihasi doirasida Toshkentda o'tayotgan Markaziy Osiyo mamlakatlarining savdo tartib tamoyillarini soddalashtirish bo'yicha milliy qo'mitalar yig'ilishi iqtisodiy hamkorlik masalalari muhokamasiga bag'ishlanmoqda. Asosiy maqsad konsalting yordamini ko'rsatish orqali mintaqada savdoni osonlashtirish chora-tadbirlarini yaxshilash. Loyiha chegara va tranzit jarayonida yuklarni nazorat qilish tartib tamoyillarini tezlashtirishga, shuningdek, ularni yanada samaradorligi va shaffofligini oshirishga yordam beradi. Soha mutaxassislari bilan birgalikda savdo ko'lamini oshirish, mintaqadagi iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish istiqbollarini muhokama qilib, kelgusida qo'mitalar o'rtasida yangi loyihalarni yo'lga qo'yishga kelishib olamiz. Bilasiz, bugungi kunda o'zaro birdamlik muhim. 2019-yilda savdo jarayonlarini yengillashtirish milliy qo'mitalarining mintaqaviy platformasini tashkil etish tashabbusi orqali mintaqaning iqtisodiy farovonligi va barqarorligi mustahkamlanmoqda. Yig'ilish ertaga, 8-noyabr kuni ham davom etadi. Turli mavzularga bag'ishlangan panel sessiyalar davomida savdo, sanoat, iqtisodiy sheriklik masalalari muhokama qilinadi. Ishtirokchilar savdoga ko'maklashish va amalga oshirish mexanizmlari sohasida mintaqaviy hamkorlikni mustahkamlash bo'yicha keyingi ustuvor yo'nalishlarni belgilab olishadi.